Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov. Men Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri Eski Istiqlol posyolkasi, hozirda yangi Qo'rg'on mufiyini yonida joylashgan Amir Temur mahallasiga qarashli bo'lgan Eski Istiqlol posyolkasidagi bir akani ishini videoga olayapman. Xon bulog'ish quyib sotayapti. Hamlokuş. Sonra gelenler için kuruluş materyallarını tanlar. Hamlokuş. Ortaça 4-5 xonali uydi darvoza xonasidan ko'tarib olishgan nima fronton-frontonlar bilan 7000 talar xon blok ush yetib qoladi 7000 ta 6000 ta 6,5000 ta uydi eniga bo'yiga qarab xonalar razmeriga qarab hozir eng vigidnisi shu bo'lib qoldi uy qurish uchun Assalomu alaykum, Azamat aka, Xormang akajon, sog'liklaringiz yaxshimi? Usta baba Xormangga baraka, Alloh quvvat bersin. Mana aziz obunachilarim, musofir yurtda yurgan yurtdoshlarim, ahli O'zbekiston, hamshaharlar, aziz bulung'urliklar, barchangizga Alloh quvvat bersin, charchamangizlar mana. Bulung'urdan Azamat akamiz xom blok ish quyib sotyapti. İşlariga baraka bersin, Allohim. Ya aka yomon narsa emas sizga tekin reklama bo'laydi so'raganlar uchun bitta xom bo'lish. Azamatga donasi qanchadan bo'laydi? 1300 so'mdanmi? Bu razmeri nechilik u? Qo'shlaringiz. Ey, chiqaraman aka. Bu razmeri necha? 24 ga. 24 ga 38. Eni 10 a? Eni 10. Mana standart qishlar hozir yaqindan ko'rsataman. Mana Eyni 10 Padyomu 10 Eyni 24 Naka uzun asıge 38 boyuge Zor Sarı tupraklardan ışık yüyle etdi Pişirilgen olay etdi Az abunacılarım video yok kalmışsa Videoya bittadan klas basıp Komentariye kaldıramız